Haram deydim. Tavaf qilayotganlardan ba'zilari yonimga kelishdi. Ular 3 ta yosh yigitlar edi. Ulardan biri sherigini ko'rsatib, "Shu birodarimizning haqqiga duo qilib qo'ysangiz" dedi. "Tinchlikmi?" so'radim men. "Bugun payshanba, kelayotgan shanba kuni og'zini operatsiya qildiradi. Til saratoni bo'lgan ekan. Buning tili, tomog'i, umuman og'zi saraton bo'lgan ekan. Operatsiyadan 5% umid bor ekan xolos." Men bemorning o'ziga yuzlandim. "Senga bu dardni kim berdi?" "Alloh." "Nega berdi? Nima uchun seni bu dardga mubtalo qildi?" "Musibat yo gunoh sababdan tushadi, yoki Alloh o'zi suygan bandasiga musibat beradi. Bilginki, Alloh seni yaxshi ko'radi. U sening duo qilmog'ingni istaydi. Eng uzoq qilgan sajdangni eslaysanmi? 1 daqiqami, 2 daqiqami?" "Eslolmadim. 1 daqiqaga bormaydi." "Doktorga qancha sajda qilasan?" "So'zimni noto'g'ri tushunma. Sajda hokisorlik demakdir. Doktorga navbat kutib turishing bir nav hokisorlikdir. Agar doktor shu issiq kunda "Men bandman, kechgacha kutinglar" desa, kutasanmi?" "Noiloj kutaman." "Qara, doktorning sajdasiga bir kuningni ajratar ekansan, ammo dardni davosi bilan tushirgan Allohga esa 1 minut ham sajda qilmaysan." Notiq shu yerda hikoyani to'xtatib, boshqa hodisani bayoniga o'tadi. Bir kun bu voqeani masjidda odamlarga aytib berayotib, ularga savol berdim. "Orangizda 5 minut sajda qilgan kishi bormi? Iltimos, umrida 5 minut sajda qilganlar bo'lsa, qo'lini ko'tarsin." Hech kim ko'tarmadi. "Umrida 2 minut sajda qilganlar bo'lsa, behijolat qo'lini ko'tarsin" dedim. Hamma yerga qaradi. Hech kim boshini ko'targisi kelmadi. "Ha, o'ta tez aytiladigan Subhana robbiyal a'la tasbihi bizning 3 yoki 5 sekund vaqtimizni oladi. Deyarli hammamiz sajda uchun 5 yoki 10 sekund ajratamiz xolos." Notiq bu chekinishidan so'ng asl hikoyasiga qaytadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Bandaning Allohga eng yaqin bo'lgan oni sajdada turgan paytidir. Bas, duoni ko'paytiringlar" deganlar. "Uka, uzoq sajda qilib o'zing Allohga yalinib yolvor" dedim. U yonimda biroz namoz o'qidi. Haramda odam ko'p edi. Xotirjam namoz o'qishning iloji yo'q. Yigit namozni tugatib tahoratga chiqib kelay deb chiqib ketdi. Shu u bilan ko'rishmadim. Oradan 8 oy o'tgach, Jiddada uning sherigini ko'rib qoldim. Salom alikdan keyin bemorning holini so'radim. O'sha kuni tahoratga chiqib ketgan sherigimiz "Ha" deganda kelavermadi. Yarim soat o'tdi, 1 soat o'tdi, 1.5. Hanuz undan darak yo'q edi. Har xil xayolga bordik. Nahot adashgan bo'lsa, bo'lishi mumkin emas deb men sherigimni qidirgani chiqib ketdim. Tahoratxonaga bordim. U yerda yo'q. Yerga cho'zilib yotgan kishilarning yoniga kelib qidirdim. U yerda ham yo'q. Oxiri pana joyda namoz o'qiyotganini ko'rib qoldim. Sajdada ekan. Yoniga borib, men ham 2 rakat namoz o'qidim. Namozni tugatib, u bilan gaplashaman desam, u hamon sajdada ekan. 5 daqiqa, 10 daqiqa, 20 daqiqa kutdim. U sajdadan boshini ko'tarmas edi. Robbarosa 45 minut deganda sajdadan boshini ko'tardi. Biz Riyodga qaytdik. Fransiyadan mutaxassis doktor chaqirilgan. Operatsiyadan oldin doktor rentgen natijasi va qon analizi bilan tanishdi. Unga 2 xil rentgen natijasi va 2 xil analiz natijalari berildi. Biri shanba kungi natijalar, ikkinchisi avvalgi natijalar. "Bu nima? Mana bunisi boshqa odamni analizi bo'lsa kerak" dedi. Hamshiralar har ikkala rentgen va analiz shu bemorniki ekanini tasdiqlashdi. Doktor hayratlanib, "Bo'lishi mumkin emas" derdi. Barcha ishga qodir zot bemorga shifo ne'matini ato etgan edi. Qadirdonim, bizning sajdamiz qancha vaqt davom etmoqda?